Assalomu alaykum, sementalchi bola kanali obunachilari va chorva ishqibozlar. Akalar, bugun kunimiz 14 iyul 2026 yil, haftaning seshanba kuni. Xo'p, sizlarga, akalar, 5 bosh ko'chat mollarimiz bor. 3 bosh semental, 1 bosh sementalga gibrid, 1 bosh Golstein Friz. Ana, tozalardan deganlariga. Ana, turishlarni qaranglar. Ana, ostilari. Ostilari ham zo'rlaridan. Cha. Jinda yugurganiga hansirab qoldi bular. Ana ostilari. Xullas, hammasi ideal mollar. Xudo xohlasa, hammasi ideal mollar. Ishonarli. Yeb ishlari zo'r, konkret mollar. Akalar, bular 4 oy, 4,5 oylik mollar. Cho jonivorlar. Mana почка lari, bichimlari, hamma yo'qlari mana. Qizili desangiz qizilidan, olasi desangiz olasidan, hammasidan bor. Turishini qarang mana buni. Ha, mana turishini qaranglar mana. 45 13. Stakan tuyoq, hammasi ideal. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumanida Xapalak degan joyda, Xapalak degan qishloqda bo'ladi. Hammasi sog'lom, ostlari ham juda go'zal, hammasi mana ostlarni qaranglar, to'rttasi to'rt joyda mana. Ha, tuyoqlari, yurishlari hammasi har taraflama zo'r. Ideal holatda. Onalari katta fermani bolalari, onalari suti zo'r bergan, fermadan olib chiqilgan. Mana jonivorlar ostini qaranglar, ostini. Ana ostlar, ana osti. Xo'p, yoshlari 4 oy, 4,5 oy, 5 oyga borgani ham bor. Mana shular 5 oyga bordi. Yeb ishlari zo'r, hamma yo'g'i zo'r. Hammasini bir joyga kimdir olib tashab qo'yaman, sigir qilaman, katta bo'lsa deydiganlarga hammasini olib tashab qo'ysalaring bo'laveradi. Erta bahor bitta buqaga qo'yib yuborasizlar. Bitta buqaga qo'yib yuborasizlar hammasini. Erta bahorda sigirlar ham ko'rib turibsizlar, sementallarnikini, bu 70 million o'zim ham sotdim-u yaqinda ona bolasini, yangi tuqqanini. 68 ga. Shunaqada endi masalan Golshteinlar ham ko'rib turibsizlar, 60 bo'lib turibdi, 58, 60. Bundan shu 5 tani bir joyga olib qo'yib, ikkita sigirni puliga. Sababini qilib endi kutasizlar, endi ozgina kutilsa, Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Biz ham o'zimiz ham ferma qiladiganni boshida ko'chatlardan boshlaganmiz. Ko'chatlardan olib, mana shunaqalardan olib, bundan sal kattaroqlari, shunaqa har xillardan olib kelib katta qilganmiz. Hozir ham fermamizda shunaqalari ham bor. Endi bu ferma to'lgan. Mana shunaqalar katta qilib qochirishga sekin-sekin etap-etap qilamiz. Chunki qochmalarni ko'rib turibsizlar, 40 million, 42 million, 43 milliondan qo'yib yuribdi ana shunday qochmalarini. Xo'p, bularda narx-navolari endi bir joyga 5-o'ni olaman. Bular yugurdi ozgina, 5-o'ni bitta joyga olaman deysa, necha pul qo'yamiz? 5-o'ni bir joyga olsa? Yengillab qo'yib bering. 24,5 demaymiz. Mayli, bir joyga 24 dan ketdi agar. Bir joyga 24 dan bo'lsa, mah ketdi agar urib yuboramiz. 24 dan bir joyga. Hammasi zo'r, ideal holatda. Borasizlar, buni bitta g'ovga qo'yib bo'sh qo'yib yuborsalaring, bitta g'ovga, mah g'ovga qo'yib yuborsalaring mazza qiladi. Tez katta bo'lib ketadi. Bularga sulyos bilan kepak berasizlar, bo'ldi. Bitta suv oxir qo'yib qo'ysalaring, o'zlari ichib yuradi, yeb ichib. Bir joyga 24 dan qilib beramiz. Hammasini olsa, vodiy bo'ylab dastlabkalari bor, taqalgan narxlari bu. Xo'p, alohida olsa, mana bitta semental, mana ajratik, mana sementallarni. Mana o'zi 3 ta semental ko'rinib turibdi-yu. Mana bittasi mana, mana ikkita. Ikkita, uchta ajraldi. Mana shu uchalasi xo'sh, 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 takriyman deydi. Mana shu, mana uchala oqbosh, mana o'zi turibdi, mana shu uchalasi. Xo'p, 26 dan bo'laveradi mana shu uchalasi. 26 dan gaplashaveramiz. Mana bu ikkala, mana shu gibrid bilan mana bu Golshteynni, ha, bu ikkalasi 20 dan qilib beraveramiz. Mana shu ikkala пачка chalardan qaranglar, tuyoqlarini, to'shlarini. Ha, jonivorlar. Mana shu. Uchala semental 26 dan, bular 20 dan. Endi bir joyga bo'lsa yaxshi bo'ladi. 24 dan yetkazib olib beramiz. Odamga yengil tushadi. Ha, vodiy bo'ylab yetkazib olib beramiz. Bir joyga ham arzon tushadi. Arzon tushadi. O'zi ko'rib tursizlar, sut emdilarni ham 21, 22 dan qo'yyapti. To'g'risi. O'zim ham yaqinda 20 dan olganman. Hozir yana sut emdilari narxlari cho'j jonivorlar. Bitta yurib ko'rsatib beray yana. Bular rosa yugurganiga endi charchadi, hozir bitta joyda to'planib olyapti. Bir chiqib, bir sakrab o'ynab oldi. Mana ostilari. Mana ostilari. Mana. Hammasining ostilari zo'r. Telefon qilaverasizlar, nomerlarimiz 99 894 11 22. Mabaqalarni qaranglar. 24 soat aloqadamiz. Videoni ko'rganda ertasi kun ko'rsalaring ham doim aytaman, bemalol telefon qilaveringlar ertasi kuni ham. Chunki bizning kanal o'zimizning kanal. Nima desa bo'ladi? Darrov endi 2 soat, 3 soatda sotilib ketmaydi-da bular. Balki bozorini bersa sotilib ketar, lekin ertasi kuni ham videoni ko'rsalaring telefon ko'raveringlar bemalol. Narx-navolarni yana yo'lida qilib beramiz. Yana yo'llarda qilib beramiz bexijolat. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Sementalchi bola kanaliga like bosing, obuna bo'linglar.